Аян болса Еуропаның барша-барша организациясы болмай екен. Сіз Фарух Зотканның тұмшығы мұқтасыз ба? Мен сіздер бұл қалды емкедейк. Фарух Рахманов. Бүгін қамкаристерді қызықарлы болген дарсыларын сіздер бұл өргені борышты. Давам етамыз. Агер сіз каналымызге подписация қылмаген болсаңыз, подписация түймесіні босыш үшіні ва қоңғырақша түймесіні босыш үшіні ұнытмайын. Бұндан тұшқары бізді Телеграм канал қам маучуд. Пасты ссылкасыны қолдыраман. Өйерге өтіп қам сіз подписаться қылып қойшыңыз мүмкін. Өйерді сіз қызықарлы болген малымотлар, каналымыз қақыдаги ең соңғы видеолар қақыда малымот олышыңыз мүмкін. Бұндан тұшқары электрон кітоплар ва қызықарлы болген Koreys tili so'zlarini ham o'rganib borishingiz mumkin. Agar video sizlarga yoqqan bo'lsa, video so'ngida albatta bitta like bilan kanalimizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Demak, biz ketdik. Birinchi qo'shimchamiz bu bizda ipnida. Otlarga va kishilarga nisbatan qo'shiladigan qo'shimcha va hozirgi zamon darak gapini yasashda ishlatiladi. Demak, do'stlar, ushbu qo'shimchani masalan nega ipnida deb yoziladi-yu ipnida deb talaffuz qilinishini o'tgan darslarimizda ham aytib o'tganman, hozir ham aytib o'taman. Agar birinchi bo'g'inimiz ip, ya'ni p bilan tugasa-da ikkinchi bo'g'inimiz n bilan boshlansa, mana bu p-imiz m deb o'qilib ketadi deb o'rgatganman avvalgi darslarimizda. Ipnida, ya'ni otlarga va kishilarga qo'shiladi. Hozirgi zamon darak gapini yozishda ishlatiladi. Masalan, qanday darak gapini yozish mumkin hozirgi zamonda? Masalan, o'zim haqimda qanaqadir ma'lumot bermoqchi bo'lsam, ushbu qo'shimchadan foydalanaman. Ya'ni che irmi paruk nida. Mening ismim Faruk. Shu gapni yozaman. Che irim i mening ismim irimi paruk paruk. Qarang do'stlar, bu yerda ushbu qo'shimcha hech qanday unli undosh tanlamaydi, unlikka ham undoshga ham bir xil qo'shilib ketaveradi. Che irmi paruk imnida. Serimi Faruk'da. Min ismim Faruk degan gapni mana sizlar bilan birga yozib oldim. Demak, sizlarga tushunarli bo'ldi. Ushbu qo'shimchani qanday qo'llash, qanday yozish va videoingizni pauza tugmasini bosib yozib olishingiz mumkin. Uzr do'stlar, uzr. Bu dubl qaytariladi. Demak, ushbu qo'shimcha, mana qo'shimchani qo'shib oldik, mana ingidani. Endi tagiga o'sha tarjimasini yozaman. Mening ismim Faruk. Faruk. Demak, mening ismim Faruk. T20 Faruk ingida. Mening ismim Faruk. Ya'ni mening ismim Faruk hozirgi zamon darak gapini yasaydi. Mana tarjimasini ham yozdim. Kelasi darslarimizda harakat qilaman. Koreys tilida o'zbek ismlari qanday yozilishini sizlarga o'rgataman. Juda ham qiziqarli darslardan biri bo'ladi. Demak, bu tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Videoyingizni pauza tugmasini bosib, eng qo'shimcha bu imnika otlarga va kishilarga nisbatan qo'shiladi. Hozirgi zamon so'roq gapini yasashda koreys tilida ishlatiladi. Demak, ipnika yoziladi. Ipnika tarjim talaffuz qilinadi. Ushbu qo'shimcha otlarga va kishilarga nisbatan qo'shiladi. Hozirgi zamon so'roq gapini yasashda ishlatiladi. Do'stlar, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ushbu qo'shimcha va undan oldingi hozirgi o'tayotgan qo'shimcha, ya'ni darak shaklidagi qo'shimcha to'g'ridan-to'g'ri o'zbek tiliga tarjima qilinmaydi. Lekin agar biz koreys tilida hozirgi zamon darak gapini yoki bo'lmasa hozirgi zamon so'roq gapini yasashda ushbu qo'shimchasiz biz gap tuza olmaymiz. Gapimiz o'sha to'liq bo'lmaydi. Shuning uchun ushbu qo'shimcha bilan biz hozirgi zamon darak gapida otga yoki kishilarga nisbatan
ushbu qo'shimchani qo'shishimiz mumkin. Hozirgi zamon so'roq ketdi, uzr. Darak gapida bundan oldingi qo'shimcha edi. Demak, qanday holatda? Masalan, bir narsani aytib o'tish esimga chiqdi. Bundan tashqari so'roq olmoshlariga ham qo'shiladi. So'roq olmoshlari nimaligini bilasiz? Kim, nima, qayer, qachon, qanday, masalan shunaqa narsalarga qo'shiladi. Demak, yozaman. Bu narsa nima deb yozaman. So'roq olmoshlari. Demak, i bu go'sin. Bu narsa nima? Nima so'zi mos deb yoziladi. Endi mana bu so'zni qo'shaman. Moshinnikal. Igosin moshnika koreys tilida juda ham ko'p keladi ushbu qo'shimcha. Testlarda tashlaganman. Test kitob tashlaganimda o'sha yerda ko'rish mumkin. Igosin moshnika bu nima edi? Bu narsa nima edi? Igosin moshnika. Igosin moshnika. I bu gos, ya'ni narsa. Igosin bu narsa haqida gap ketyapti. Moshnika bu narsa nima edi? Demak, so'roq belgisini qo'yamiz. Demak, so'roq olmoshlarida bitta gap yozdik. Demak, videoyingizni hozir pauza tugmasini bosib yozib oling. Yana bitta o'zi gap yozaman. Ushbu nimaga? Demak, keyingi gapimiz. Bu qiz Kim Min-su mi degan savollar ko'p keladi, ya'ni o'sha topik testlarda ko'pincha shunaqa savollar keladi. I yo-ja. Yo-ja bu qiz. I yo-jani nim qo'shimchasi bilasiz, o'sha kim haqida gap ketganini bildiradi. I yo-jani kim Min-su Im-ni-ka. Demak, bu qiz Kim Min-su mi? Bu qiz Kim Min-su mi? Degan savol berdi. Bu qiz Kim Min-su mi? Yani, bu qiz Kim Min-su mi? Bu qiz Kim Min-su mi? Demak, so'roq shaklidagi gapimiz tayyor bo'ldi. Demak, sizlarga ushbu qo'shimcha tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Videomizni pauza tugmasini bosib yozib qo'ying. Keyingi qo'shimchamiz diqqat bilan e'tibor berib qarang. Keyingi qo'shimchamiz, demak, bu ikki qo'shimchani siz deyarli tushunib oldingiz. Ya'ni bu hozirgi zamon so'roq gapida rasmiy stilda ishlatiladigan qo'shimcha. Imida esa o'sha hozirgi zamon darak gapini beruvchi rasmiy stilda qo'llanuvchi qo'shimcha bo'lib, otlarga qo'shiluvchi qo'shimcha bo'lib hisoblanadi. Endi bu qo'shimcha nimaga teng kuchli deb yozib qo'yibsiz, mana bu tenglik, ya'ni teng kuchli. Endi ushbu qo'shimcha xuddi shu qo'shimchaning ma'nosini beradi, faqat bu norasmiy stildagi gaplarda ishlatiladi. Agar siz norasmiy, rasmiy umuman stillar haqida ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, adashmasam 19-chi darsim bor. 19-chi darsimga kirib ko'ring. 19-chi yoki 18-chi darsim. Shu ikkala darsdan bittasida stillar, ya'ni koreys tilida
qanday stillar gaplashish, so'zlashish, publitsistika, ko'cha tili, qanaqa stillar borligi haqida umumiy ma'lumot berib o'tishga harakat qilganman. O'sha videoni ko'rib, umumiy ma'lumotlarni olishingiz mumkin koreys tili stillar haqida. Demak, bu ikki qo'shimcha shu qo'shimchani ma'nosini beradi. Endi xo'p, kim xohlagan tilda xohlasangiz buni ishlating, xohlasangiz buni ishlating. Lekin koreys tilida ko'proq mana bu nimani ko'proq ishlatadi. Chunki mana bu rasmiy stildagi ko'proq korxonada yoki ishda yoki qanaqadir bir lavozimi yuqori odamlarga murojaat qilishda ushbu qo'shimchalardan foydalaniladi. Demak, ushbu qo'shimcha ham hozirgi zamon darak gapini sizlarga beradi. Hozirgi zamon darak gapini va so'roq gapini yasashda otlarga qo'shilishda ishlatiladi. Faqat bundan farqi agar undosh harf bilan tugasa otimiz yoki kishilarning ismi. Otimiz yoki kishilarning ismi undosh harf bilan tugasa iye yo'q, agar otimiz yoki kishilarimizning ismi unli harf bilan tugasa ye yo'q qo'shiladi. Demak, videoingizni pauza tugmasini bosib yozib olinglar, ushbu qo'shimchaga gap tuzib ko'rsatam. Xo'sh do'stlar, mana sizlarga yana bir bor yozib qo'ydim do'stlarga, tushunarli bo'lish uchun, chunki hozir tagidan o'sha misollarni keltirib yozaman. Ya'ni yana bir marta tushuntiraman. Iyo, yeyo otlarga va kishilarga nisbatan qo'shiladi va so'roq olmoshlariga ham qo'shiladi. Ya'ni kim, nima, qayer, qachon, qanday kabi so'roq olmoshlariga ham qo'shiladi va hozirgi zamon darak va so'roq gaplarini yasashda ishlatiladi. Hozirgi zamon darak va so'roq gaplarini yasashda norasmiy bo'lgan gaplarda ishlatiladi. Norasmiy gaplarda qanday? Ota-onamizga, buva-buvimizga, amakimizga bo'lgan o'sha murojaatimiz bizni norasmiy stilda bo'ladi. Ya'ni koreys tilida norasmiy stilda ota-onalarga, amaki, o'zidan katta kishi, ya'ni o'sha amakilariga, buvalariga ko'pincha murojaat qilishda ishlatiladi ushbu qo'shimcha. Demak, biz hozir yozamiz. Hali yozib o'tganimizdan, hali aytib o'tganimizdek, bu narsa yo'q. Mening ismim Farux degan so'zni endi norasmiy ko'rinishda yozamiz. Boyna rasmiy ko'rinishda yozgandik. Endi norasmiy ko'rinish. Masalan, che irim ism i che irmi Paruk. Demak, unli harf bilan tugayapti. I harf, unli harf, bilasiz. Va ye yo. Mana. Chemi paruk ye yo. Mening ismim Farux. Ko'rib turganingizdek, mana takma-tak tushyapti. Mening che ismim Irmi Paruqimda. Paruqeyo. Farux. Takma-tak hammasi tushyapti. Demak, sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Mana bu gapni videoingizni pauza tugmasini bosib yozib oling va men hozir sizlarga so'roq gapini yozishni o'rgataman. Demak do'stlar, so'roq gapini yozishda qanday bo'ladi? Biz bo'yna bu odam kiminsumi degan gapni yozgandik. Ya'ni shu, ya'ni rasmiy stilda. Endi norasmiy stilda hozir sizlarga yozib ko'rsam. I yo jan bu qiz kim min su u kim min su ye yo
Qara. Endi bunda gapirish o'sha ohangiga urg'u beriladi. So'roq gapni yasash uchun. I yozanin kimin seriyo? I yozanin kimin suyiyo? Ya'ni gap to'g'ri kelyapti-da. So'roq gapni yasash uchun ovozni biroz ko'tarib, ya'ni oxirgi o'sha kimin suyiyo? Ya'ni bu qiz kimin suymi? Degan tarjimani berish uchun biroz ohangni o'sha ko'targan holda biz gapni talaffuz qilishimiz kerak bo'ladi. Demak, bu qiz kimin suymi? Kim min su mi? Bu qiz kim min su mi? O'zbek tilida ham bilsangiz o'sha ohangni sal ko'tarish yordamida o'sha so'roq gap yasaladi. Koreys tilida ham deyiladi shuni. Demak do'stlar, sizlarga mavzu tushunarli bo'ldi degan umid bilan videoyingizni pauza tugmasini bosib yozib qo'ying. Demak, bugungi mavzu, bugungi norasmiy stildagi otlarga va kishilarga nisbatan so'roq va darak qo'shimcha beradigan o'sha darsimiz sizlarga yoqdi degan umiddaman. Agar qanaqadir fikrlaringiz, mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyada yozish esdan chiqmasin. Bundan tashqari Telegram kanalimizga o'tib ham podpisatsiya qilib qo'yishni unutmang. Demak do'stlar, keyingi videolarda, keyingi qiziqarli videolarda sizlar bilan ko'rishguncha, xayr, sog' salomat.